bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev mamlakatimizda amaliy tashrif bilan bo'lib turgan birlashgan millatlar tashkiloti inson huquqlari kengashining sudyalar va advokatlar mustaqilligi masalalari bo'yicha maxsus ma'ruzachisi Diego garsiya sayanni qabul qildi davlatimiz rahbari mehmonni samimiy qutlar ekan o'zbekistonning birlashgan millatlar tashkiloti va uning tuzilmalari bilan konstruktiv munosabatlari tobora mustahkamlanib borayotganini mamnuniyat bilan qayd etdi inson huquqlarini himoya qilish sohasidagi hamkorlik ushbu sheriklikning eng muhim yo'nalishlaridan biri hisoblanadi birlashgan millatlar tashkilotining inson huquqlari bo'yicha oliy komissari zayd rad al husayn va birlashgan millatlar tashkilotining din yoki e'tiqod erkinligi masalasi bo'yicha maxsus ma'ruzachisi ahmad shahidning mamlakatimizga tashriflari natijasida inson huquq va erkinliklari kafolatlarini mustahkamlash bu boradagi xalqaro muloqotni yanada rivojlantirishga qaratilgan yo'l xaritalari amalga oshirilmoqda o'zbekiston inson huquqlari bo'yicha yetmishdan ziyod xalqaro hujjat jumladan birlashgan millatlar tashkilotining o'nta asosiy shartnomalariga qo'shilgan ikki ming o'n sakkizinchi yil noyabr oyida samarqandda ilk bor inson huquqlari bo'yicha osiyo forumi o'tkazildi shuningdek o'zbekiston parlamenti tomonidan birlashgan millatlar tashkilotining inson huquqlari sohasida ta'lim va malaka to'g'risidagi deklaratsiya tsiyasini amalga oshirish bo'yicha milliy dastur qabul qilingan ushbu hujjat sud huquq sohasi xodimlarining inson huquqlari to'g'risidagi bilimlarini oshirishni nazarda tutadi yurtimiz sud huquq tizimiga xalqaro standartlarni joriy qilish orqali sudya va advokatlarning mustaqilligini ta'minlash 2017-2021 yillarda o'zbekiston respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasining asosiy vazifalaridan biridir xususan yangi organ sudyalar oliy kengashi tashkil etildi sudyalarni uzoq muddatga tayinlash va sud qarorlarini jamoatchilikka e'lon qilish a joriy etildi habes korpus va elektron odil sudlov mexanizmlarini qo'llashni kengaytirishga muhim ahamiyat qaratilmoqda mamlakatimizda advokatlarning mustaqilligini ta'minlash va o'rnini mustahkamlashga alohida e'tibor berilyapti advokatlar palatasining roli ortib bormoqda o'zbekistonning sud huquq sohasidagi qonunchiligini yanada takomillashtirish jihatlari va qo'shma tadbirlar o'tkazish masalalari muhokama qilindi birlashgan millatlar tashkiloti inson huquqlari kengashining maxsus ma'ruzachisi samimiy qabul hamda tashrifi tadbirlarga boy dastur asosida tashkil etilgani uchun o'zbekiston respublikasi prezidentiga minnatdorlik bildirdi diago Garcia sayan prezidentimiz tashabbusi bilan davlat va xalq o'rtasida bevosita muloqot orqali fuqarolik jamiyatini rivojlantirish qonuniylik va huquq ustuvorligini mustahkamlash odil sudlovni ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan islohotlarni yuksak baholadi birlashgan millatlar tashkilotining yuqori martabali vakili o'zbekiston bilan konstruktiv hamkorlikni davom ettirishga va demokratik yangilanishlarni amalga oshirishda amaliy ko'maklashishga tayyor ekanini ta'kidladi o'zbekiston well, prezidenti we bilan juda ham konstruktiv uchrashuv o'tkazdik tashrif mobaynida amin bo'ldikki keyingi 3 yilda sud tizimini takomillashtirish va sud hokimiyati erkinligini ta'minlashda juda ijobiy qadamlar tashlangan biz bu borada o'zimizning tavsiyalarimizni taqdim qilganimizda ular mamlakat rahbariyati tomonidan ijobiy qabul qilindi bugungi muloqotimizda qamrab olingan mavzular doirasi juda keng hamkorlikda amalga oshirayotgan bu davomli ishlarimiz uzoq muddatga mo'ljallangan sudlar erkinligini ta'minlash va odil sudlovni amalga oshirishda sohaga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini jalb qilish juda muhim hisoblanadi chunki u sud jarayoni va uning shaffof faoliyat yuritishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi ya'ni axborot kommunikatsiya texnologiyalarini jalb qilish sud organlari tomonidan qabul qilingan qarorlar bilan tanishish imkoniyatini berishi bilan ham ahamiyatli hisoblanadi shuningdek u qonun ustuvorligi va shaffofligini ta'minlashda ham muhim o'rin tutadi bundan tashqari sohaga axborot kommunikatsiya texnologiyalarini jalb qilish korrup qarshi kurashish mexanizmi vazifasini ham bajarishi mumkin men 8 kundan buyon yurtingizdaman bu yerda odamlar bilan uchrashib ular bilan muloqot qilib mamlakat haqidagi qimmatli ma'lumotlarga ega bo'ldim menda tashrif doirasida samarqand farg'ona buxoro shaharlariga borish imkoniyati paydo bo'ldi tashrifim juda konstruktiv va ijobiy o'tmoqda ya'ni bu yerda men nafaqat hukumat a'zolari sud huquq organlari vakillari balki oddiy odamlar bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qiluvchi fuqarolik jamiyati hamda ommaviy axborot vositalari vakillari bilan ham suhbatlashdim muloqot qildim hammaga rahmat Thank thank you everybody, thank you everybody, Uzbekistan.